Obunachilar, mana bugun biz Qarshiga keldik. İnternetdan zakaz olganmiz, inshaalloh. Sharoit hamma yo'q yaxshi, hamma yo'q tayyor deganda kelganmiz. O'zi hisoblashuvdi. 170 kvadrat chiqadi dedi. Biz hisobladik 240 chiqdi. Hozir qo'sham kam, sharoit hali yo'q. To'k o'tmagan. Biz ishimiz polni to'kdan bo'ladi. To'k, hali to'k bo'lmasa ish bo'lmaydi. Balgarka, perforator hamma to'kdan ishlanadi. Ashuni hisobiga hozir endi hamma yo'q tayyorlab olib turib, anjanga ketaveramiz qaytib, hamma yo'q tayyorlagandan keyin kelamiz. Hozir hamma yo'q yozib ketamiz. Polni ko'pchilik to'ldiradiganlar uchun maslahat beramiz. Birinchi ustadan maslahat olib, nima kerak, nima ketadi, hamma yo'l bilib turib, keyin chaqiringlar. Chunki hozir 800 kilometr hasakam yo'l emas. Yo'l o'ta uzoqligi hisobiga hozir kimga qanaqa endi iloji yo'q, yana qaytyapmiz. Shuni hisobiga iloji boricha hisoblab qo'yinglar. Hamma yo'l ustadan maslahat so'rab, necha pullik asfalt ketadi, necha pul bo'ladi, qanaqa bo'ladi, bular hozir xom shot qilib turib qo'shnilardan maslahat olganmi, bironta oshnasidan maslahat olganmi? Maslahat olganda endi boshqa xom shot bilan ishni boshlashvergan. Bu yerda hozir o'ta pul problemasi bo'lyapti. Ustani o'zini chaqirib, maslahat qilib, keyin chaqirish kerak. Maslahat olish kerak. Hali qo'shnilardan yo yangi ustalardan maslahat olmash kerak. Haqiqiy qilyapti-ku, mana shu ustalar necha pul ketadi, qancha ketadi, nima ketadi, hammasini o'zi qilib yurgan odam biladi. Shuning uchun ustadan hisob anaqa maslahat olinglar. Hamma narsani o'zini ustasi bor. O'zini ustasidan olish kerak. Yangi ustadan emas. Masalan, tunika fond ustasidan anaqa maslahatini olmaydi. Chunki tunika fond ustasi. Fasatchilar tunika fondikini olmaydi-da. Ashuni hisobiga iloji boricha fasatchilar anaqa fasatdan olinglar. Bu xonadonimizda bu hosillardan Bunaqa bo'lib qo'ymaylar olmadik. Hali biz qilib beraveramiz, zo'r chiqadi. Bu xonadonga qo'shamiz. Qo'ymaylar, o'tdimi? Klassический bo'ladi. Молочныйga mokriy. Kanyonda mokriydi o'zi. Inshaalloh o'ta go'zal chiqadi. Kimga zakaz kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar.